Obod mahalla dasturi haqida barcha haqiqatlar. May oyining oxirida Toshkent shahar hokimligining ko'magi bilan Obod mahalla dasturini amalga oshirish jarayoni boshlandi. Poytaxtda farovon yashovchilar soni 56 mingtaga oshdi. Bu esa hali boshlanishi. Har bir mahallada obodonlashtirish ishlarini olib borish uchun ma'lum bir hudud tanlandi. Obodonlashtirishning asosiy punktlari quyidagilardan iborat bo'ldi. Ichki yo'l va yo'laklarni tiklash hamda qaytadan asfaltlash. Hududlarni ko'kalamzorlashtirish. Binolar fasadi va tomini yangilash. Bolalar maydonchalarini barpo etish. Ko'chalar yorug'ligini yaxshilash. Uylar ko'rsatkichlarini o'rnatish. Mingdan ortiq odamlar har bir obodonlashtirish hududida shahar yaxshilanishiga o'z hissasini qo'shishdi. Mahallalarni obodonlashtirish tufayli yaqin oradagi uylarda yashovchilar sirkulyatsiyasi 37%ga oshdi. Shuni ta'kidlash joizki, Obod mahalla dasturini amalga oshirish vaqtida Toshkent shahar hokimiyati tomonidan ish tahlillari o'tkazilib, ba'zi bir kamchiliklar va xatoliklar qayd etildi. Shuning uchun dasturni kelgusi obyektlarda amalga oshirishda barcha qayd etilgan ko'rsatmalar e'tiborga olinadi.